To'roningdan qo'y, soat 3 bo'lyapti, nahorga oshga ulgurmaymiz. O'zi 2da uxladik-ku, dada. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi, bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Qizing turdimi? Ha, 2da salonga ketdi. 8da qaytadi. Yo'nma-yo'q, 8gacha bo'yanar ekanmi? Qulog'imni sochim bilan bekitib yurganman-da, bugun to'yim, endi nima qilaman? Xavotir olmang, asalim. Man professional bo'lib ketganman. Qulog'ingizni super bilan yopishtirib qo'yamiz. Hamma shustriylar choyxonachi bo'lib olgan. Ayta chollarga osh kirganda qoshiq kirmagan. Tezlash qo'y yog'lar. Ha, dadasi, chaqirdingizmi? Men senga necha marta aytganman, ukangni skladga qo'ymaylik deb. Erta bilan ichib olibdi. To'ylar qutlug' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Man qara, to'yni ichib uchdi endi. Anchaga tushdi, anu.